Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz hozir o'qmachilikka kelganmiz. Bu yerda Amirjon hamda Fariza oilalarining nikoh oqshomi. Bularga ajoyib bo'lgan sovg'alarni Izroildan Amirjonning padar buzulkvorlari, dadajonlari ajoyib sovg'alar berganlar. Qolaversa, Zubaydulla akamning dadalari, onajonlari, Murod aka rahmat xolaga ajoyib sovg'alar bor. Qolaversa, qaynonalari, qaynotalari, Xursand amaki hamda Marg'uba xolaga ham ajoyib sovg'alar bor. Onajonisi Dilfuza opamga ajoyib pullar bor va kelinning onasiga ham ajoyib pullar bilan xursand qilib to'ylar muborak bo'lsin deb qo'yamiz. Barcha sovg'alar Izroildan Zubaydulla akam nomlaridan. Kiramiz endi. Sani tabrikotiro ba zaboni mehmononi azizi ki imruz mekhohad agensva yani tashkiloti ki baroy tabrik kardani ana mekhonadon holo dar injo hozir hastan Rasetti Ros. Navbat ba zaboni ana me yigit Mahmud. Rahmat kalam. Assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum quyoshli o'lkaning farishtajli insonlari. Barchangizni mana shu Zubaydulla akamning xonadonlarida ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Avvalambor Rasid Ros xodimlari bera kelishdan asosiy maqsadi Amirjon hamda Fariza oilalarga to'ylar muborak deyish. Va qolaversa Izroil diyorlardan mana shu Amirjonning padar buzurgvorlari Zubaydulla akamning salomlarini yetkazish va sovg'alarini yetkazish. Avvalambor mana shu Amirjonga hamda Farizoyga Zubaydulla akam nomlaridan mana shunday ajoyib bo'lgan Artel kompaniyasidan televizorlarni qabul qilib oladilar. Qo'llar bo'sh bo'lsa qarsaklar bilan birgalikda. Muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'linglar va kelin va kuyovga Zubaydulla akam nomlaridan dil izhorlari. Boshingizni baxt egibdi. G'am egmasin. Biringiz kelin, biringiz kuyov ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringiz. Bo'ylaringiz bo'ylariga yaqinlik bo'lsin. Bugungi baxt to'ylaringizda mana shunday ajoyib bo'lgan she'rlar bilan Zubaydulla akamni yuborgan sovg'alari, salomlarini yetkazishga davom etamiz. Shu yerda Zubaydulla akamni padar buzurgvorlari Murod amakimiz bor ekanlar. Qolaversa, voliday muhtaramalari rahmat xolamizni ham mana shu davramizga mumkin bo'lsa taklif qilamiz. Marhamat keling, Murod bobo hamda rahmat xolamizni mana shu davra markaziga taklif qilardik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zim nomdan qolaversa, Izroil diyorlardan ham sizga assalomu alaykum deymiz. Sizga ishongan o'g'lingiz, ishongan tog'ingiz Zubaydulla akam nomlaridan Izroil diyorlardan alangalik salomlar olib kelganmiz. Kattadan katta rahmatlarimni mana dadajonimga aytib qo'ying. Men o'zim uzoqda bo'lsam ham, o'rtamizda yo'llar, masofalar bo'lsa ham, men qalban yaqinman dadajonimga, onajonimga deyman. Kattadan katta rahmatimizni aytib qo'yingki, men uzoqda bo'lsam ham to'ylarimga bosh-qosh bo'layaptilar. Charchamasinlar, sog'u salomat bo'lsinlar. Mani dunyoga keltirgan onajonimga ham alangalik salomlarimni yetkazib qo'yinglar deganda, Murod amak sizga arzimasa ham, mana shu to'ylar munosabati bilan ajoyib bo'lgan joy namoz, Qur'on kitob tasbihlarini olib kelganmiz. Sizga to'ylar muborak bo'lsin deb ajoyib bo'lgan sovg'alar siz uchun. Agar qo'llar bo'sh bo'lsa, qarsaklar bilan birgalikda. Rahmat qolasiz sizga mana shundan joy ko'rgan gullarni albatta Zubaydulla akam nomlaridan. Sizlarga to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Nabira to'ylar muborak bo'lsin. Har doim sog'u salomat bo'ling. Va shu yerda Zubaydulla akamni yana bir otalari desak bo'ladi. Qaynotalari Xursand amaki va qaynonalari Marg'uba opam. Mana shunday joy ko'rgan sovg'alar ham aynan siz uchun. Thank you.
albatta Zubaydir akam nomidan sizga ham to'ylar muborak bo'lsin. Va mana bu gullar ajoyib bo'lgan gullar aynan siz uchun. Sog' salomat bo'linglar barchangizga. Barcha yig'ilgan mehmonlarga Izroil diyorlaridan alangalik salom, sog'inchli salomlar. Sog' salomat bo'linglar. Barchangizga rahmatlarimizni yetkazib qo'ying. Mana ota-onalarimga rahmatlarimni yetkazib qo'ying. O'zim uzoqda bo'lsam ham, men qalban yaqinman. Har doim mani baxtimga bular sog' bo'lsalar bo'ldi. Boshqa hech narsa kerak emas. Umrlari uzoq bo'lsin. Har doim sog' salomat bo'lsinlar deganlar. Va shu yerda mana shu kuyov bo'lmishning onajonlari Dilfuza opa ham bor ekanlar. Dilfuza opa sizga ham mana shundan ajoyib bo'lgan gullar siz ham qabul qilib olasiz. Sizga ham to'ylar muborak bo'lsin deymiz. Izroil diyorlaridan sizga ham alangalik salom. Jonliroq qarsanglar chalib qo'yamiz. Axir kuyovning onajonlari. Va kelinimizning onajonlari ham Feruza opam shu yerda ekanlar. Feruza opamni ham davra markaziga taklif qilardik. Badiiy sahna siz uchun muntazir. Feruza opa marhamat. Kelinning bugungi qirolichaning onajonlari. Feruza opa, to'ylar muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Mana shu ajoyib bo'lgan gullarni avvalambor qabul qilib olasiz. Qatsaklar eshitilmayapti. Qatsaklar bilan birgalikda to'ylar muborak bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Sizga kuyovlar muborak bo'lsin. Endi kuyov emas, o'g'lim deysiz malamcha. Albatta sizga o'g'illar muborak bo'lsin, sog' salomat bo'ling. Barcha yig'ilgan mehmonlarga mana shu Izroil diyorlaridan Zubaydir akam nomlaridan alangalik salomlar. Dilfuza opa sizga kelin muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'ling. Mana shu akam aytdilarki, mana jufti halolimga, mana ayolimga rahmatlarimni yetkazib qo'ying. Nimagaki, men o'zim uzoqda bo'lsam ham, mana shu to'ylarga bosh-qosh bo'layaptilar. Mani o'rnimni bildirmayaptilar. Men shunday jufti halolim borligidan har doim faxrlanganman. Har doim mana baxtimga, farzandlarim baxtiga sog' salomat bo'ling yursinlar. Hech qachon yuzlaridan kulgi tabassum arimasin. Mana shu gul bergan ayollaringizga hammasiga ayting, mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yursinlar degandilar va endi barchangizga Izroil diyorlaridan alangalik salomlarni kutib olasiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. To'ylar yana bir bo'lib muborak bo'lsin. Sog' salomat bo'linglar. Marhamat. Rahmat.